Sizlarga hofiz yigit haqidagi hikoyamning davomini aytib bermoqchiman. To'ydan keyin kelinchak o'zga xonadonga ko'nikib yashay boshlabdi. Ammo yuragi nimadandir g'ash bo'laveribdi. Bu kundan kunga avj olaveribdi. Ota-onasining qistovi bilan uylangan kuyov ham kelinchakka nisbatan sovuq muomalada bo'la boshlabdi. Kelin bilan kuyovning bir-biriga bo'lgan munosabati kun sayin yomonlashib, arzimagan bahonalar tufayli uyda har kuni janjal bo'laveradigan bo'libdi. Oxir oqibatda homilador kelin ota-onasining uyiga ketishga majbur bo'libdi. Vaqti soat kelib, homilador kelinning ko'zi yorib, o'g'il farzand ko'ribdi. Farzandining ismini esa Xofiz yigitning ismi bilan atabdi. To'y kechada dildor ham zor-zor kuyibdi. Madavlat yarini yolg'on suyibdi. Toy kechada dildor ham zor-zor kuyibdi. Badavlat yorini yolg'on suyibdi. Chun kelib qora ko'z o'g'ilchasiga men hofiz oshiqning ismim qo'yibdi. Men hofiz oshiqning ismim qo'yibdi. Yor bo'ldi yorab otayu olasin rayiga qarab yotuyda o'zgaga yor bo'ldi yorab dilbandim baxtini xudodan so'rab men hofiz oshiqning ismim qo'yibdi men hofiz oshiqning ismim qo'yibdi. Men hofiz oshiqning ismim qo'yibdi.